Şu başımda üç şaklın nirvimde, şamallaş bilen, jüdde kub ağırdı. Neçi yıllar davamıda, bormagan joyim qolmadı. Bilganimda asosiy xurujini bilganimda ham 5 yil bo'lib qoldi. Bu yerga kelganimgacha deyarli O'zbekistonning hamma joyiga borib ko'rdim. Samarqandga bordim. Toshkentda nevroxirurgiyalarda yotdim, nevropatologiyalarga yotdim. Olmagan ukolim, ichmagan dorim qolmadi. Og'riq qoldiruvchilarsiz yasholmay qoldim. Morfinlarda yotdim. Og'riq bo'lgan vaqtda asosan buni xuruji bo'lgan vaqtda shunday boshdagi og'riq kelib, yuz bilan ko'z sohasiga, tish sohasiga, jag' sohasiga berib, shunchalik kuchli og'riydiki, buni og'rig'ini tasavvur ham qilib bo'lmaydi-da. Ichimdan shunday narsa o'tadiki, bo'ldi endi men bu og'riqqa chidolmayman. Bo'ldi deb shunday dodlavoraman-da. Allohni o'zi kechirsin, odam jonidan to'yib ketadi-da. Ey Xudo, Alloh, bo'ldi qiynalib ketdim. Mayli, gunoh bo'lsa-da jonimni ol boshqa chidolmayman deganman-da. Keyin karbamazepinga shunchalik yopishdimki, mana shunday turar, qo'limda turardi-da, mana shu qo'limda turardi. Karbamazepin tabletkani bir kunda 6 talab ichib yurdim-da. Shaqa kelganimgacha ham 6 talab ichardim. Karbamazepin ichaman-da, karaq bo'lib qolaman. Shu karaq bo'lib qolaman-da. Og'rig'im sim-sim bo'lib turadi-da. Xurujimda unchalik ko'p sezmayman-da, lekin bu ichganimdagi vaqtimgacha agar shuni ta'siri ketaverdimi, shu xurujim boshlab kelaveradi. Yana ichib olaman-da. Endi insonni karaq bo'lib, bu doriga suyanib yashashini o'zi bir azobda, o'zi azob. O'zingizni kimligingizni bilmaysiz, his qila olmaysiz mana. Yegan narsangizni his qilmaysiz. Qaysi xonada o'tirganingizni his qilmaysiz. Mana kim bilan gaplashayotganingizni his qilmaysiz. Miya o'chgandan keyin siz Allohni o'zi kechirsin-u tirik inson emasligingizni bilasiz-da. Shunchalik o'zimga o'zim aytdim, "Ey yo'q" dedim. Hatto aqal bolalarimga aytib qoldim. "Men tirikligimni sezmayapman" dedim. "Men umuman nima bundan ko'ra o'lganim yaxshi emasmi? Tirikligimni men sezmayapman" dedim. Dori ta'sirida karaq inson, miyasi o'chgan inson qanday yashaydi? Siz hozir mana kirsangiz palatamda hozir sumkacham bor. 10 ta karbamazepin bor. Kecha shunday sumkachamni ochib qarayapman-da. Voy kela, umrimda ichmaydiyapman-da. Chunki mana shu zinadan kirganimdan beri ichganim. Bir dona ichganim yo'q-da. 14-martda bo'ldi-da. To'satdan shu og'ridi-da. Kechasi yotdim och, sahar vaqti bilsam og'rig'im bor ekan-da. Shundan buyon dorilarda sal-sal qolmagan bo'lsa, shu og'riqda, og'riq o'zimizda Qashqadaryoda 18 kun bolnitsada yotgan edim-da. Keyin ular aytishdiki, Toshkentga nevroxirurgiyaga borasiz, oxirgi chorasi operatsiya deyishdi menga. Keyin meni bu yoqqa Toshkentga shunday olib kelishyapti operatsiyaga deb nevroxirurgiyada. Keyin buni bizlar internetdan bilib qoldik. Eshitdik, shunday joy asalari bilan, tabiiy yo'l bilan davolashga 99% bo'lgan natija bo'ldi deb eshitdik-da. Kim aytdim, "Yo'q, operatsiyaga bormayman, meni shaqa olib boringlar" dedim. Olib kelganda berda, men morfinda edim. Doktorlar bilishadi, men o'zim Qashqadaryodan Toshkentga kelganimda, kelib shu klinikaga yotganimda sezar-sezmas ahvolda edim-da, morfinda edim men. Keyin shunday meni qabul qilib olishib, shunday asalari qo'yishgan. Shu kundan sal ko'zim ochildi. Xudoga men qatlashib, 3-chi kundan taqqa og'rig'im qoldi. 3 kundan keyingi holatimni shunchalik xursandchilik bilan gapirib beraman-da, chunki men 3 kundan keyin turyapman joyimdan-da, palata ichiga yuryapman. Birinchi qiladigan ishim derazadan qaradim-da, men qayerga kelib qoldim. Voy, Toshkentdaman shu klinika, bu yer qanday joy ekan deb derazadan qaradim-da. Keyin ovqatlarni yeyapman, mana Xudoga shukr. Shunday telefonlarda gaplashyapman, bolalarimga yaxshiman deyapman. Endi xullas kala og'riqsiz o'tkazgan kuningizni o'zi bu bir baxt ekanda. Bunday kasal bo'lgan insonlarda og'riqsiz o'tgan bir soatingizni qadriga yetar ekansiz-da. Xudoga shukr. Endicha hozir shunday, voy yaxshiman-ku. Bugun ketsam bo'lmaydimi? Bir Toshkentda aylansam bo'lmaydimi? Degan fikrlar o'zimga bo'lyapti-da. Chunki Allohga shukr. Shunchalik kuchli morfinlar ham meni og'rig'imni qoldirmoqda-da.
bilmadim. Asalari lekin qoldirdi meni og'rig'im dedi. Hozir shunchalik o'zimga ishonch bilan gapiramanki, 100% yaxshi bo'ldim-ku deyman-da, 100% yaxshi bo'ldim deyman-da. Allohga shukr. Hech qachon shunchalik og'rig'im qolib boshimni mana shunday yengil his etmagan edim-da. Menda kasallarga mana shu jarayonda gapirib berishdi, o'zim xohladim-da. O'zim xohladim, chunki bunga chidash juda qiyin. İshonch bilan ixlos bilan men shu yerga keldim. Chunki asalari davosi Qur'onda ham belgilanganda, Qur'onda belgilangan bu narsada. Men aytdim, Xudo balki mana shu asalarini bizlarday kasalliklarga uchib buyurgandir dedim. Mana shu narsaga men 100% ixlos bilan roza oylarida keldim. İnshaalloh yaxshi bo'lib ketaman, chunki men ishonyapman-da. Biz og'riqsiz anchagacha yashaymiz-da, anchagacha. Lekin bu bir kursda yaxshi bo'ladigan ham og'riq emas bizniki. Chunki yillar davomida kechirdik bu og'riqni-da. Bu endi astalik bilan davom etadigan narsa. Nasib bo'lsa men yana ham kelib berga lechenie olaman. Balkim 2 marta olarman, balkim 3 marta olarman. Lekin oxirgi umidim men mana shu yerdan yaxshi bo'laman-da. Men shu klinikaga kelganimdan buyon birorta aptekani dorisi yoki ignasi, ukoli hech narsa olganim yo'q. Aqali karbamazepin ichmadim. Men shu yerda eshigidan kirganimdan buyon ichmadim. Men o'ylagan edim, kuchsiz yasholmayman deganimdan. Yo'q, yashadim mana. Eng meni yutuqim nima aytaymi? Meni mana shu karbamazepindan qutqarishgani. Endi hozirgi ahvolim miyam ishlayapti, Xudoga shukrda. Hamma narsani sezyapman. Yonimdagi bilan tiniq gaplashyapman-da. Hamma narsani his qilyapman. Ko'chaga chiqib, mana hayot borligini, hamma o'ynab kulib, ishlar bilan yashayotganini bilishdi o'zi katta gapda. Olamni ko'rasiz, bilasiz. Bu trik miyada ko'rishdi o'zi bir katta baxtda. Albatta ari chaqqanda bir martaga og'rir ekanda endi. O'ziga yarasha achishtiradi, o'ziga yarasha jizzetib og'riydi. Boshdan ukol olib yurganman-da, boshimdan blokadalar olib yurganman shu nervlarga-da. Ularchi emas. Biz o'tkazgan xurujda og'rig'i bor-ku, shuni undan birini ham sezmaysiz. Xurujdan ko'ra bu 1000 marotaba yaxshi ekanda. Mana bizday dardi bor insonlarga tilagim shuki, balinsalarda og'riq qoldiruvchilar bilan vaqtimizni o'tkazib yurmangizlar. Og'riq qoldiruvchilar kam miqdorda yordam beradi. Bular bizni aldab qo'yuvchi narsalar ekanda. Mana shunday insonlar bo'lsa, kelingizlar, mana shu ozgina chidab aridan chaqtirsalaringiz, avvalambor Alloh, lekin mana birdan shifo topasizlar. Chunki o'zimda sinab ko'ryapman bu narsani-da. Bunday kasallar bo'lsa agar, albatta bilishsa mana shu yerda, tabiiygina davolanib ketishsin. Ukollarsiz, dorilarsiz. Birinchi o'rin Allohga ishonish kerak. Ikkinchi o'rin sababini qilish kerak-da. Albatta kelib olishsa mana shu yerdan menga o'xshab og'rig'i qoladi. Chunki bu og'riqdan qutulishdi o'zi katta baxt ekanda. Men o'yladimki, hayotga yana qaytdim shekilli. Qaytdim. Tirik insonga qaytdim men. Meni miyam qattatdan ishlab ketdi. Ishlab ketdi-da. Og'riqsiz, tiniq miyada ishlashdi o'zi. Demak, tirikman. Men yaxshiman. Boshqa nima deyishni bilmayman. Bundan ortiq tasavvur qilib bera olmayapman hozir. Endi bu klinika haqida, bu klinikani endi mana og'rig'imdan keyin endi bilganimga, yaxshi tanishayotganimga to'lqin bo'ldi. Vrachlari o'ta muomlali. Juda ham muomlali ekan. Bularni ko'pincha muomlasi ham davoladi bizlarda-da. Ovqatlari yaxshi, xonalari toza. Olib kelib ovqatlar oldiginamizga beryapti. Issiq suvginalari xonamizda. Qiynalmasdangina olyapmiz. Xudoga shukr. Zudlik bilan bizga murojaat qiling. Vaqtni yo'qotmang. Bizning manzil Sergeli 7A, Tursunzoda ko'chasi 101-uy, Mo'ljal Sergeli metrosi 3-bekati yonida. Bizning telefonlar 93 kodi bilan 918 2575 va 99 kodi bilan 402 1504.